Qudag'ay, yozni g'amini deydi, qishda ye deydi. Qishni g'amini deydi, yozda ye deydi. Bizda mana To'lqin somsa yozni g'amini bahorda yeb qo'yibdi, mana hozir somsalar ketyapti. Buni qilgan qilig'ini qarangizlar. Endi ertaga yozni kuniga mana laganni qaranglar. Yo'q, to'yma. Mana laganni qarang. Cho'miladi bu yerda yozda laganni. Manaqa ana chinor tagiga qo'yib oladi, keyin cho'miladi bu. Bu laganni nimaga oldingiz desam, nimaga oldingiz bu laganni? Xamir qilaman, xamir. Katta laganda xamir qiladi. Nasib shunday kunlarga yetaylik, ana shu katta laganda xamir qiling. Lekin u lagan 1 tonnalik laganda. To'lqin somsa xamirchalar qilyapti. Bugun banketchamiz bor. 40 tami, nechta somsa? 60 ta somsa. 60 ta somsa. Go'shtchalarni qarang, qudag'ay. Mana bu yoqda shurvacha ketyapti, shashlikcha. Общем, zirt-zirt.